pul topishim yaxshi bo'lsa-da, qarz va kreditlar yengillashmaydi. Hatto pulim bo'lsa ham, biror narsani tanishimdan qarz olishga o'rganib qolganman. Bunda qanday xalos bo'lishim mumkin? Ya'ni yozganingizdan ko'rinib turibdiki, sizni diqqat e'tiboringiz qarzda. Qarzda. Qayerga e'tibor qaratilsa, o'sha yerda yaratilish bo'ladi. Shuning uchun ham siz qarzga kirib ketaverasiz. Biz nima qilamiz? Qarzdan diqqat e'tiborni olamiz deb pul topishga qaratamiz. Ya'ni pul ketkazishga emas, qarz olishga emas shifoladim. Pul topishga qaratamiz. O'zimizga savol beramiz. Men nima qilsam yana ko'proq pul topaman. Men nima qilsam bundan-da ko'proq pul topaman. Men nima qilsam bu oy 10% oshiqroq pul topaman deb e'tiborni pulga qaratiladi va qarz olishni butunlay yopish kerak. Ongingizga ayting, men qarzga qarasam, qarzga kirib ketaman. Ongingizga ikkita reallikni ko'rsating, ya'ni ko'zingizni yuming. E'tiboringiz pul topishga qaratilganda, pul topganingizda, qo'lingizda pullar borligini va pulga qarab ketayotganingizni ongingizga ko'rsating. Va bu yerda qarzga qarab kirib ketayotganingizni, pullaringiz qolmayotganini, kredit qarzlarini ichiga botib ketganingizni, qarzlarni vaqtida bera olmayotganligingizni ongingizga ko'rsating. Ikkala yo'lni ham ko'rsating va ongingizga tanlov qilishiga ruxsat bering. Qay birini tanlayman? Qaysi birini? Tabiiyki, ongingiz bu yo'lni tanlaydi, chunki ong sizni do'stingiz. Shunday ekan, e'tiborni mana shu yo'lga qaratasiz deb bu narsalarni unutasiz. Ya'ni qarzo desa ongingizga, ongingizga ayting, yo'q, men hanovi tasavvur qilganimga kirib ketib qolaman. Kreditga desa, ha, yo'q, men hanovi tasavvur qilganimga kirib ketib qolaman va e'tiborni pul topishga qaratiladi. Shunda pul kelaveradi o'z-o'zidan va sizga kerak bo'lgan narsalar ham olinaveradi. Chunki pul kelgandan keyin xohlaganingizni olasiz, to'g'rimi?